Uzun. Aka? Qarang, yangi mashina oldim. Dahshatmi? Chotki! Aka. Hop. Yondiradi, kuydiradi sanamgina. Qosh qora, ko'zi qora qalamgina. Zo. Faxrlanaman bilan ukam. Aka, dadam doim aka-ukalikni 4 ta odobi bor derdilar. Esizdami? Esimda. Hozir eslab qolding buni? Hozir olsa kerak bo'lib turibdi. Eslatib yuboring. Yeting. Birinchisi, aka-uka bir-birini yaxshi ko'rishi. Ikkinchisi, aka-uka bir-birini xafa qilmasligi. Uchinchisi, aka-uka bir-birini boshqalarga xafa qildirib qo'ymasligi. Buni uchalasiga ham amal qilgan ekanmiz. Va to'rtinchisi, To'rtinchisi o'zingga ravo ko'rganni aka-ukangga ham ravo ko'rish. Bu mashina sizga aka. hazillashmasam? Yo'q, hazillashmayman. Ikkalamizga bir xil qilib ikkita sotib oldim. Buni sizniki. Mana kalti. Men ololmayman, bu katta sovg'a-ku. Qiziqmisiz aka? Menga qilgan shuncha yaxshiligingiz, mehribonligingiz oldida arzimas narsa-yu. Uni ustiga men mashinada yursam, siz peshkom yursangiz, menga mashina ta'tirmidi aka. Qadrlarimni o'rniga duo qilib qo'yarsiz mana akajon. Yana bossada sen mana. Yana qarasan. Sizni yaxshi ko'raman. Mana yaxshi ko'rasan. Boymish. Mashinachi jerda qilganda zo'r bo'lardi. Hazırlaştım.